Moskvada hozir paytda 17 Pro Max 256 taligi, aynan mana shu цвет dagisi nechi pul turadi degan savolga javob bermoqchiman. Internetda ko'ryapman, ba'zi joylarda 96 ming ham turibdi, ba'zi joylarda 99 ming ham turibdi, 105 ming ham turibdi. Endi hammani ichida сомнение, ya'ni shubha bo'lishi mumkin. Menda xuddi shunaqa holat bo'ldi. Misol, telefon olishim kerak. Ya'ni buni bir marta toptirib, misol, tashlab yuboradigan narsa emas. To'g'ri. Ancha xizmat qilish kerak, shuning uchun original telefon kerak bo'lsa, da bilaman, juda ham ko'p joylarda yaxshi, ishonchli telefon do'konlar bor va original telefon sotadigan joylar bor. Men o'zim tanigan, bilgan ukamni sizlarga совет berib, tavsiya qilaman. Sanjarbek ukamga aloqaga chiqinglar. Salkam 6-7 yildan beri shu do'konida savdo qiladi. Kimdan kim biladi yo bilmaydi. Bugun nasib bo'lsa, shu 17 ni oldik. Juda ham arzon narxlarda. Narxi qizig'i bo'lsa, shu ukam profilini отметка qilib qo'yaman. O'ziga aloqaga chiqib, yoki unda описание da telefon nomeri turibdi. Ya'ni kommentariyani birinchi tepasida telefon qilib so'rasanglar bo'laveradi. Keyin haligi hozir payt хит bo'layotgan haligi 7,5 ming, 8 minglik telefonlar sotuvda ekan. Ana shu telefonni meni videomni ko'rib keladiganlarga 6900 rubldan, videomni ko'rib Hayotbek nomidan keldim desalar, 6900 rublga berar ekan telefonni и qo'shimchasiga наушник lar berar ekan. Ya'ni 1490 so'mlikniki наушник ni bepulga sovg'a qilaman. Nechta odam bo'lsa ham kelsin dedi. Shuning uchun, akalar, sizga совет. Videoda shu darajada olganimga, akalar, layk bosmasanglar bo'ladi, qaranglar. Mana shunaqa qilib ketyapman. Ammo gap yo'q, maza qilib endi ishlataman. Videolar tiniq tiniqlari endi chiqadi, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, Allohga omonatsizlar. Ishonchli telefon kerak bo'lsa, ya'ni original, ukamga aloqaga chiqarasizlar.